Otaning ko'zi yumilsa, bolaning ko'zi ochiladi deydilar. Ming afsus, otalar bolalari unib o'sish jarayonida to'xtovsiz "Bolam, bolam, bolam, mehnat qil, bolam, namuna ko'rsat, bolam, oilang tinch bo'lsin, bolam, befarqsan, bolam, dangassan" dod voy qiladi. Otasidan ayrilgan kuni u mas'uliyatsiz qilib ko'zi ochiladi, lekin ko'p holatda otalar buni ko'rmaydi. Ko'zi joyiga tushish uchun otani ko'zi yumilishini kutish kerak emasda. Ko'raman, ko'cha kuyda bolalar sigaret chekib turibdi. Men to'xtayman, lekin men burchim, to'xtayman, boraman, o'zimni tanishtiraman: "Bolam, nega sigaret chekyapsiz? A endi nima g'amingiz bor sizda, toki g'amingizni artish uchun chekayotgan bo'lsangiz, buni oqibatini bilasizmi? Ertaga o'pkadan saraton bo'lgan odamni o'lim talvasasidagi azobini tasavvur qilolmaydida ular. Hammaga yetgan havo unga yetmaydi va bu uzoq davom etadi, Xudo ko'rsatmasin. Sintetik tabletkalar, giyohvand moddalar iste'moli ko'payib boryapti. Nimaga jamoatchilik nazorati yo'q? Nimaga do'stlari uni oldini olmaydi, yashirib yuradi? Siz borib aytishingiz kerak, rostagina otasiga bildirish kerak uni. U do'st bo'ladi, u haqiqiy amaki. Bir nima qiling, o'g'lingizni atrofida yaxshi bolalar emas, bo'ldi, ko'p narsa kerak emas, o'zingiz o'rganib oling. A siz buni nima deysiz? Козёл lik buni deysiz. Erta u bola oilasidan ayrilib, hayoti xarob bo'lgandan keyin siz tomoshabinga o'tib qolasiz o'shanda. Shuning uchun jamoatchilik nazorati bu borada bir biringizni o'zaro tiyib turishingiz kerak bo'ladi.